uçup gidiyemez. Sota turuzum koruma. Hakber. Tuzumsa soruların yaşı mı? Çeçelensen mi? Ha? Ne oldu kaybettin yoru? Böyle yaptın işte. Nega bağrom natar ustuqlar kuni kech o'tmading? Juda zo'r bo'ldi, maza qilding. O'rta ishlarim bor, shoshib turma, keyin gaplashinglar. Ah, ishlarim varmish. Dada, bilet nima bo'ldi? Assalomu alaykum ojon. Va alaykum assalom. Keldingmi o'g'lim? Keldim, keldim ojon. Ke, o'tir, gaplashib olamiz. Xo'p. Dadangsiz uyimiz bunchalik huvlab qoladi deb hech ham xayolimga keltirmagan ekanman. Ojon, men ham sizdan shu to'g'risida gaplashmoqchi edim o'zi. Oğlum, şu uycaylarımızın satıp doğru iş kılayıpmız mı? Deden bu uyunu ne niyetler bilen kurgen idiler. Xuda haklısı bu uylarge kilin şüremen deyip arzu havas kıyandılar. Oycan, dedemle ogen karzını kaytarışımız gerek. Şundegin uyge kaytıp gelişler mümkün. Doğru aytasan. Başka ilacımızam yok. Oycan, hali hammasi zo'r bo'ladi. Menga ishoning, hammasi zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Mana ko'rasiz. Men ishga kiraman. To'ylar qilamiz hali. Aytganing kesin, bolam. Mana ularni qayerga qo'yay? Ichkariga qo'yib bering. To'p bo'ladi. Kelinglar, kiraveringlar. Xo'sh, mana bu bizning yangi uyimiz. Ana oyijon, saloq qilib tozalab qo'ysang, hammasi yaxshi bo'ladi. Mana bu yerlarni qishgacha ta'mirlab olamiz. Qiynalib qolmasang bo'ldi-da, bolam. Hali hammasi yaxshi bo'ladi, oyijon. Ha, shunda ham yomon emas, yaxshi. Men shunday qarash boray. Mayli, ishingni qilaver, bolam. Assalomu alaykum, mumkinmi? Va alaykum assalom. Ha, keling, o'tiring, hozir. Ha. Tayyormi hujjatlar? Ha. Hozir. Ha. Xo'sh, eshitaman, kim? Sizdan ish qidirib keluvdim. Shunga hujjatlarimni olib kelgandim. Mana ko'ring. Kim sizga ish bor dedi? O'zim ish qidirib keldim. Arxitektura institutini bitirganman, magistraturasini. Mana diplomim. Yaxshi. Lekin bizda ish yo'q-da. 6 oydan keyin xabar olsangiz, bo'lib qolishi mumkin. Iltimos sizdan opajon, ishga qabul qiling. Xohlagan ishingizni qilaman. Hamma ish qilaman. Joy bo'sh bo'lsa qabul qilaman-da, ukam. Mana hujjatlarimni bir ko'ring. Men arxitektura institutiga qabul bo'lish bo'lmasa. Opajon, pul kerak-da, menga zarur, iltimos. Pul hammaga kerak, ukam. Endi oilada sharoit sal og'ir, shunga nima bo'pti sharoitingizga? Oyim uy bekasilar. Dadamlar chet elga ishlagani ketib, biznes qilaman deb ishlari yurishmay qarzga botib qolganlar. Shunga dadamni olib kelish uchun pul kerak hozir menga. Chet elda nima bor ishlab kelishga? Oilada kattasi o'zingizmi? Ha, shunaqa. Iltimos, hujjatlarimni bir ko'rib chiqing mana. Qani? Ha, yaxshi o'qiganmisiz? Hamma baholarim a'lo. Alo, Odil aka, menman. Ha. Bitta bola kerak degandingiz. Yuboraman oldingizga. Xuddi siz so'ragandek. Bo'pti, xo'p. Siz ishga qabul qilaman. Faqat 3 oy sinov muddati bilan. Bo'ldi, rozimi? Ha, rozi bo'lasiz. Teshka kelimdan keyin. Xo'p, katta rahmat sizga. Omad ishingizga, ukam. Xo'p, sog' bo'ling. Ishga chiqasiz. Tavba qildim. Parasat bo'lmaganligi juda qiyin ekan. 20 marta aytdim. Assalomu alaykum, shukr aka. Ha, yashimsan, sog'ling, yashim. Mana yangi bo'lib. 5-chi qavat qopchi. Xo'p, bir ishlatib ko'ring. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? To'g'ri. Nima ishlaydi bu? Nima ishlaydi? Siz qiling, hadi bir ishlatib ko'ring. Yaxshi bo'l ekan. Pastga opchi, ikkinchi qavatga opchi. Hoziroq, hoziroq. Nima, nima, nima ish qilyapsan? Bilmayman, farqi. Oddiy ishchi bo'lishsanmi? Oddiy ishchi bo'lishmayman. Bugundan. Bugundan ishlaysanmi? Ishlayman.
Ha baraka topa bu. Bo'ladigan bola ekan. Bo'ladigan bola o'zi gapidan ma'lum. Bugundan boshlab meni tog'a deysan, xo'pmi? Bu yerda hamma meni tog'a deydi. Bittasi tog'a deydi, bittasi amaki deydi. Mana men ham biladi. Ha, ha. Bor, anu xonaga borgunda kiyimini almashtirib olgin. Bor, bo'pti. Men qara. Bir haftadan keyin menga bir 15 ta bola kerak bo'ladi, xo'pmi? Farq dedim-ku. Bugun kech payt hali bo'ladi. Bo'ldi. Bilasan-ku asalim. Bilasan-ku jonim. Masxaraman. Jamshid, o'rtoq, qalaysan? Yaxshimisan? Tuzumisan? Ha. Tinchmi? Yaxshi kelding. Bugun qayerga bording? Bugun Dubaydan keldim. Ha, yaxshi. Dam olib, mazza qilib. Qayerga ketsan? Ha, endi. Dubay yoqqanga o'xshaydi juda. Ha. Aytgancha Akbar ko'rmaydi mahallada. Uyini sotib olibdi deb eshitdim. Xabaring yo'qmi? Yo'q. Dadasi katta pulga tushgandan keyin uyini ham sotdi. Mashinasini ham sotdi. Dadasining qarzlarini yopdi. Ha. Yaxshi bo'ldi, harakatcha. Hozirda qiyin bo'lsa ham qurilishda ishlayapti. Qurilishda? Qurilishda. Akbar! Daqiqa tushgan gap bor. Hozir. So'rab kelishdi. Xo'p bo'ladi, tog'a. Tush. Xo'sh. Nima qilasan bu bolani? Shunda bir bizga, shunda mana shu devor orqasiga olib borib, shunda bitta narsa ko'rsatamiz, shunda olib kelib qo'yamiz. Haqqa borasan. Shu bolanimi? Ha, mana shu bolam. Haqqa borasan. Bilishim shart. Etsari qo'yib yuborman, yo'masan yo'q. Qayerga bilaman, bo'lmasa qo'yib yubormaydi. Hozir to'xtat. Aha. Yaxshi, yaxshi. Ne kadar bu? Sen sahip işte kıyırır kesin. Ha, bilesin. Ne kadar da yaşı otgeleri yok mu? Ya. Ha, yaşı işandı mı senge? Şimdi mi 15 minutki ruhsat veremem, o mu? Geç koma. Hop, gittik. Akibar borup gelirlik. Hop. Gittik, gittik. Hemen geri bu palese. Hop. Ana adam gelme dedin. Ha? Kulağa gelme de piçeledin. Bel og'ruv bo'lganda doktorga borib kelding dedim. Yaxshi. Qanaqa bel og'ruv ko'rdingmi yo'q dedilar. Ha, ishdi. Oyim qiz topdilar. Shuning uchun do'k kelaving borib ko'rib berlaring. Qanaqa qilib mana o'sha kiyimda boraman? Kiyim ola qoling. Yo, mashinada bor, xavotir olma, kiyimda bor, ketdik. Olganmiz, yur. Keldi uchlaring. Balo bu. Yaxshi. Nima kim yura bu? Yarash turibdi-yu. Yarashmayapti. Nima qilaydi? Nima kiyim o'zi? Zo'ru, stil bu. Tipaj. Ko'yinni qara, nupagadini ko'yiniga zo'r. Ko'rgan odamlar bor-u hozir. Haliga men emas, seni kiyib bo'ladi o'yladi. O'zi nima keldi, o'rta? Boya aytdim-u, xayoling joyidami? Oyim bitta qiz topdilar. O'shani ko'rgani keluvdim. Mana rasmimni ko'rgin. Ha, qara. Mahfuzovam qizlar Jamila-yu bu. Kecha telefonda ertalab kecha gaplashib chiqqanman. Nechigacha gaplashib chiqqansan? Ertalab 5 gacha. Hoy. Bono Jennifer Lopez-ku? Jamila. Jennifer Lopez ajinachi. Ayo, men buni yaxshi ko'rmayman. Aslida bu meni yaxshi ko'radi. Dem, mana oyim topgan qizlar. Boru, mana. Mash qiz. Nima? Xonini go'zali ku bu. Zato biznesmenning qizi. Shundan sal chiroyliroq sinsi yo'qmi? Yo, bitta qiz ekan. O'rtog'ini turgan qiz kim? Nozimami? Nozimamizmi? Ha, Nozim. Undan ko'ra yonida dugonasi chiroyli ku uni. Yaxshi qizmi o'rta? Yo'q, nima qilsam uni? Ko'p kitob o'qiydi. Sen uchun juda aqlli. Hech kim bilan gaplashmaydi. Ezerkanli qiz, nima qilsam uni? Undan ko'ra mana ham qizlar bilan tanish. Hi. Chiroyli qizli ekan-a? Yo'q, qo'lingni ol. Nima u? Turmushga chiqqan qizmi? Oilalimi? Yo'q. Yaxshi qiz. Undan ko'ra men bilan tanla. Voy, Mahmud akam qizlarimi, Poti? Yo'q, Sasha akaning nevaralari. Bo'pti. Men uni qiz topib chiqay.
Bo'pti yur endi Akbar. Shoshilmay tur. Rostdan kasal bo'lib qoldingmi? Ha, nima bo'ldi? Bilasanlarmi? Ko'rdim, aldashibdim. Biznesmenning qizi emas ekan. Men chiroyli dudingni senga. Nimaga? Bir-biringga o'xshay ekansanlar. Men endi anu mahallam deyman, bir rais qizi shun bilan tanishaman. Agar tanishmasa, men zamini qizi un bilan tanishaman. Agar u ham tanishmasa, men qo'shnisi bilan tanishaman. İki qavatli uy turadi har holda. Kerak emas mı? Yo, senga. Jiyanim qo'qtira. Ana u ham ketdi. Ketdi, ketdik. Assalomu alaykum, buvijon. Va alaykum assalom, qizim. Yaxshi keldingmi, yaxshimisan? Rahmat, buvijon. Qizimning do'a chehrasini ochib yurgin. Dadayini ham qiynab yubording. Xo'p bo'ladi. O'zim o'rgilay sendan. İçkeriga kir, opang ham kelgan bolasi bilan. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Tuzuvmisan? Namuncha hech qayoni yig'ishtirmabsan. O'zingga ham qaramabsan, qara. Faqat senga qiyinmi? Men ham qiynalyapman. Nozima, hadi bunaqa ezilursang, o'zingni urintirib qo'yasan. Dadamlarni ham ancha qiynab qo'yding. Singlim, iltimos, o'zingni qo'lga ol. Akbar. Labey. Biyakki, biyakki, bana biyakki. Ha, toga hormi? Kaleysin de. Rahmat yakşı, tuzumsuz. Otur bana, otur. Maaş aldı ne? Oldum toga. Hayır, hayır, bereket al. Şimdi bu maaşı alasız de, otanı kollarına abarı veririz, kom mu? Otam damagen kitken dili. Onda onanı kollarına abarı veririz. Kobalı da. Şimdiyiz mi? Elbette ularını, dualarını alış gerek. Bilesen, ben o zaman seni cüdeyim yakış görüme. Bilesen mi? Ha, bilemem. Ben birinci maaşımı ağanımda üstazım. Menge saat sağa kıyalli. Menge kette sağa dedi. Menem seni kudu şuna sağa koydum. Menin. Yok, toga. Ben saat alırsan. Kendi bularken. Şakır eki. Al dedim. Toga, koyayım. Hey. Al dedim. Aynen kaleme bu mesela. Hop. Hala kapanırsan o zaman. Seni yakış göremendi. Yes, oldu. Böyle diyeyim, böyle sen özü. Melekare. Avvalan bar, altıya kop koyarsan, altıya koysan, bu dinini girin kıladı, yedi de uydan çıkarsan, sakızda şutta böyle sen. Ama bana şu saatini her bitti girinleşi, sanki ama top kesin. Hop, rahmet. Ha. Bir an, şimdi bir esneriydi. Ha? Bana esneriyor ki, cavuk keca. Bana şu günü esinde tutgun, ama. Yakşı. Birinci maaş aldın. Ve şu bilen bir yeriydi. Taha senge ne kadar kekildi? Saat. Saat. Rahmet ağa. Su kaledes. Sen böyle diyen böyle sen. Şu kapım yesinde dursun. O böyle de. Bari şeyini kıl. Yakşı. Hoş. O mekhiri. Ha toga. Menge bugün abita bilesen. Böldü gelişti. Ebere gidam. Böldü. Bana bugün abitam tekim böldü. Hoş. Tez-tez darsingni qil. Hozir akang kelib qoladi, ovqatlanamiz. Xo'p. Assalomu alaykum, oyijon. Yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Qalaysiz, aka? O'zing qalaysan? Olim bo'lib qoldingmi? Yaxshi bo'ling, bola. Ha, rahmat keldim, oyijon. Oyijon, mana birinchi maoshim sizga olib keldim. Duo qiling. Shunaqami? Iloho amin. Topgan tutganingga baraka bersin, o'g'lim. Allohu akbar. Meni juda quvontirding. Ha. Ha, aytgancha oyijon, ustozim bugun menga soat sovg'a qildilar. Birinchi maoshini eslatib tursin deb. Mana bir ko'ring. Juda yaxshi inson ekan.
judayam ko'ngillari ochiq insonlar. Mehnatkashlar. Dadang bo'lganlarida ham birinchi maosh olganingni eshitib juda quvonardilar bolam. Siqilmay oyijon, hammasi yaxshi bo'ladi. Akbarjon? Labbay. Ertangdan dadang ham kelib qolishlari mumkin. Bozorlik qilib qo'ysang bo'lardi bolam. Bo'ldi. Hore, dadam kelar ekanlar. Ey, sen darsingni qilgin. Xo'p. Labbay tog'a. Gerchi. Hozir. Qatirimsan savolim. Zarur ishim bordi tog'a. Qatirimsan. Qanaqa ish, ish payti qanaqa ish? Uyga ozgina bozor qildim. Sen o'rtoqlaringga qo'shilding-ku, oyoq bosishim boshqacha bo'lib qoldi. Tushundingmi? He. Shundoq ham ishga kech qoldim. Tez-tez ishlarni qila qolay, Shokir aka. To'xta, ovqatam yemagan bo'lsang kerak. Yo'q, qorin to'q, rahmat. Mamam somsani yevol. Rahmat Shokir aka, qornim. Ay, yevol mam somsani yevol. Men senga necha marta aytganman? Qada dayut biri, qada biyut begi. Shimam somsani. Rahmat. Alo, Masturan somsasi. Ja, ali ichdi somsani. Xo'p bo'ldi. Bor yevaga. Rahmat. Emiya qani, ertaga sen menga gapni topib berasan, o'mi? Bo'ldi, gap bo'lish mumkin emas. Esingdan chiqmasin. Dadasi, sizga xabar berolganimiz yo'q. Endi uyimiz mana shu. Ha, yomon emas. Dada, eng muhimi siz qarzlardan qutuldingiz. Qolgan hammasi bo'ladi. Bosh omon bo'lsa, doppa ham topiladi, o'g'lim. Dadajon, yana chet el ketib qolmaysizmi? Qayoqqa ketib qolaman? Shu yerda bo'laman, o'g'lim. Qani, yuringlar bo'lmasa birga. Assalomu alaykum. Sebzorga olib borib qo'ying. Sebzor qayeriga? O'zi kel. Maylimi? Mayli, o'tiring. Ye, bu nimasi? Voy. Ye. Men. Ye. Men sizni hozir. Voy. Nima qilyapsiz-e? Nima qilyapsiz? Ye. Qancha qidirdim? Tanishizmi? Tanimayman. Birinchi marta ko'rib turibman. Ye, Akbarmi? Akbar. Yaxshimisan? Ha, o'rta. Rahmat. Eshikni och. O'tir. Tuzumsan? Ha, yaxshimisan? Sog'lig'ing yaxshimi? Sekin, ishlab. Nima gap, o'rta? Qayerdan oldim bunaqa kiyimlarni? Nima bunaqa kiyimli kiyibsan? Ha, endi ishga ketyapman, qurilishda ishlayapman-ku. Qurilishda menga qulaydi shu kiyim, o'rta. Ha, quruvchiman degan. Mayli, mayli. Nima qilasan? Bu hayot endi. Shunaqa. Bugun pul kerak deb uyini sotibsan, ertaga pul kerak deb o'zingni sotib yormang faqat. Yo'q, yo'q. Ha. Endi o'rta, bilasanmi? Bitta narsada mana o'zing tasavvur qila olasanmi? Tasavvur qil, balchiq, balchiq, balchiq de, o'rtada tilla. To'g'ri, tilla balchuqda yotsa ham tilla. Lekin bilasanmi? Senga ko'z tegibdi, ishlaring orqaga tortyapti. Sen bunaqa tilla soat emas, ko'zmunchoq taqib yurgan. Mana qara, Jamshiddan estalik. Jamshiddan Jamshidga estalik. Senga men o'zim bitta yaxshi ko'zmunchoq sovg'a qilaman. Mayli, o'rta, men boray. Ha, o'tirmizda gaplashib, ishga kech qolyapman, borishim kerak. Ha, yangi bino quryapsizlarmi? Baqvat qurgin. Xo'p. Yaxshi bor. Bo'pti. E, ozgina o'tirsak bo'lar, choypoy ichib. Ha, mayli, mayli, sog' bo'lgin. Ha. Quruvchi. Masalaga necha marta aytdim, o, bola, senga aytdim, ayniqsa tozalab qo'ymasdan dedim. Ana, xo'jayinlar kelayotganmish. Bo'p, masalaga kecha tayinladimi? Ammo yotib tuzuk, to'g'ri? Assalomu alaykum.
Assalomu alaykum. Jeri. Ormonli yaşımız çerçevemizsiz. Assalomu alaykum. Başından. Yaşımız. Xulas inşaatı kelasi yil topşiramiz. Ha, topşiramiz. İşlər tez ketyapti. İşlər ketyapti. Mal ayı topşiramiz. Topşiramiz hocam. Bu binada yong'in xavfsizligi ishiga qaysi tomonda? A? Yong'in xavfsizligi ishiga qaysi tomonda deyapti? O'ng tomonda. Yong'in o'ng tomonda. O'ng tarafda, o'ng tarafda. Binoning chap tarafida ham bo'lish kerak. Kim tursan? Boshliq bu Ulug'bekman. Alibek. Xo'p, menga qara, qachondan qil o'rgatadigan bo'lib qoldi. Chap tarafda bo'lish kerak. Sani, sani. Bolalar qaralib yursiz bo'lmaydi mushoq. Qursiz, aqllingni o'ylaysan. Chap tarafda ham bo'lish kerak. Qattaqonangni erib bo'lsan gapga aralashasan. Jinni. Bashariy qursin seni. Chap tarafda ham bo'lish kerak. Chap tarafda, chap tarafda. O'zi o'ng tarafda ham yo'q. Ha, o'ylasa aqlli. Bo'lish kerak. Tamom bo'lsalar. Ya o'zingni uyingda qilasan chap tarafda. Meni poylab yurasizmi? Sizga nima kerak? Men ham sotib olmoqchi edim. Nimani? Sumka, sumka olmoqchi edim. Tanlashga yordamlasha olasizmi? Siz oyingizga qanaqasi yoqadi? Nozima, to'xtang. Nozima. Nima mashina olib beray? Sparkmi? Spark? Super saloni bo'lsin. Spark nima qilasiz? Matiz bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi-da. Piyoda yursangiz-chi? Voy. Piyoda. Piyoda yurish foydali ku axir. Nega ekan? Nima bo'pti? Senda gapim bor. Hozir. Xo'p, endi. Yur tashqarida gaplashib olaylik. Iltimos, tashqariga chiqaylik. Tura qol, iltimos. Shopiram. Yaxshimisiz? Qanaqa shopiring? Shopiram. Xo'jayin, zarur ish bor. Bir daqiqaga chiqaylik. Hozir bir daqiqa. Bir daqiqa. Yana pul so'rab keldingmi? Hozir pul berib yuboring. Yana nima bo'ldi? Gapim bor senda. Men xo'jayin emas, o'zingni shopiram deb tutganmi? Bo'ldi. Xo'p, xo'p, mana. Hozir. Nozima qanaqa qiz o'zi? Nozima? Qaysi Nozima? Instagram Nozimachi? Ha, umi. Chiroyli kelishgan qiz. Yo'q, qanaqa qiz? Sendan jiddiy so'rayapman. Qanaqa qiz, yaxshimi? Yaxshi qiz. Nima qilib qo'ydim uni? Nima bo'ldi? Orqasidan kuzatib yurgandim. Hozir, hozir. Aynanim do'konga kirgandi. Nima deyishi bilmay, bitta sumkani olib, oyimlarga olmoqchiman. Tanlashib oling, siz oyingizga qanaqasi yoqadi degandim. Jahli chiqib ketib qoldi. Ahmoqimiz uni onasi olamdan o'tganiga 6 oy bo'ldi-yu. Shunga keldingmi? Yo'q. Ha? Bo'pti, boshim og'ritmaydi. Men qara, bitta yordam qilgan. Uyini qayerdaligini aytgin. Degan kim bor deganingdan bilib olasan. Bo'pti, gaplashamiz. Bo'pti. Yaxshi bor. Uzr, uzr. Qarz so'ragan edi. Naqd pulim yo'q edi, kartochkada berib yubordim. Shunaq qilib piyoda yurasizmi? Voy, yo'g'e. Dadasi, o'sha siz bilan birga o'qigan do'stingiz bor-ku. O'shani ham qizi bor degandingiz. Shu qizga borsam nima deysiz? Har holda begona emas-da dadasi. Akbar o'g'lim. Uylanish, oila qurish bu jiddiy masala. Sen yaxshilab o'ylab ko'rdingmi? Hech bo'lmasa oyim borib ko'rib kelsinlar. Oyi? Xo'p, mayli deng. Biz ham uyga chiroyli kelin kelsin. Voy samrashay. Darsini qil. Mayli, men o'g'lim bilan bir gaplashib ko'raman. Unda yana bir kep ketarmiz-a? Mayli, kelavering. Biz unda tura qolaylik. Duo qiling. Iloho, amin. Iloyo, taninglar sog' umringlar uzoq bo'lib, yaxshi to'ylar ko'ringlar. Alloh akbar. Alloh akbar. Bordingizmi? Ko'rdingizmi, gaplashdingizmi? Ayajon, nima bo'ldi? Men qizni oilasini ko'rdim. Yomon oila emas. Xo'sh. Lekin qizlarini bizga berishmasa kerak. Nima uchun? Men hayotingni yolg'ondan boshlashingni xohlamayman. Surishtirishsa, baribir hammasini bilib olishadi. Shuning uchun ularga to'g'risini aytib qo'ya qoldim.
Mayli, sıkılma. Yur. İçkeride gaplaşamız. Assalamu alaykum. Ve aleyküm assalam. Yaxşı oturursun mu? Rahmat. Ki, otur. Ko'chada odamlarni ko'rdim, uyga biroq keldimi? Ha, keldi. Qizinga sovchilar keldi. Yaxshi odamlarga o'xshaydi. Ammo yigitni otasi chetelda katta pulga tushib butun uy-joyini sotib yuborishgan ekan. Yigit qurilishda ishlar ekan. Shuning uchun bir surishtirib ko'rasanmi, bolam? Mayli, surishtirib ko'rarman, oyi. Yaxshi, baraka. Tamam. Ay diyor. Bana kozana. Akbar oğlum ha. Kuşta tınım var, sende tınım yok ha. Kuşta cadı işliysen etsin. İşleş kere şakır eki. Şimdi kıyna koyarsın da o zihni bana. Şimdi öyle mi bakışım kere, pül topş kere şakır eki. Mayli. Ozgina o'zingni ehtiyot qiling. Xo'p. Xo'p, mayli, Shokir aka, men bora qolay. Kech qolasiz. Mayli. Mayli, bora qol. Baraka top. Ha, mehnat yevar bo'ladi. Yaxshi yigit. Bugun abi to bermaysanmi? Hay hay, Akbarjon, bolam, shoshma, ovqatlanib ketmaysanmi? Oyjon, qornim to'q. Aytgancha ish kiyimlarni tayyorlab qo'yganmisiz? Menga qara bolam. Ikkita ishda ishlayman deb o'zingni qiynab qo'ymayapsanmi? Voy, oy jonim o'zimmi? Hammasi yaxshi. Xavotir olmang. Men yaxshiman. O'z charchamayapsizmi? Hammasi joyida. Sarvar? Hozir. Mana kiyimlaring. Ichiga obu yegiligam sop qo'ydim. Ovora bo'libsiz-da, oy jon. O'zingni ehtiyot qil, xo'pmi? Sen oyimlarga qarab o'tirgan, tushundingmi? Tushundim. Men ketdim. Mayli, yaxshi bor bolam. Yaxshi o'tiringlar. Yurak. Keling. Keling, keling. Bo'ldi. Aka faqat 80. Bo'pti, 10 ta qo'y. Xo'p. Aka 2 ga o'choring. 10 ta. Men qarang. Sizni kecha qurilishda ko'rdim shekilli. Endi bu ikinci işte hocayın. Konuştan sonra hiç konuşuyor dişliyim ha. Aaa. Yaşı. Kevri, kevri. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Yaşı damal dizim. Sen yaşı damal değil mi? Ki, otur. Oy, çaydan iç. Rahmat oy. Hoş gapir, işlerin yaxşı mı? Xudoga şükür. Oğlum, keçe kelgan sovchilarni surishtirib ko'rdingmi? Surishtirdim. Surishtirdim ham, hayron ham qoldim. Nazarimda bir yaxshi oilaga o'xshaydi. Lekin kuyovni otasi qanaqadir bir tushunmovchilik sababli chetelda katta pulga tushgan ekan. Kim biladi nima bo'ldi? Dushmanlari bor ekan-da. Keyin yana bir narsa. O'ylab qarasam, keliningiz vafotiga endi yarim yil bo'ldi. Hozir to'y hasham qilsak qanaqa bo'lar ekan? Shuni aytgin. Keyin undan tashqari yigitni o'zi bilan bir ko'rishib gaplashib olishim kerak. Menga pul mansab degandan ko'ra uyim joyim deydigan kuyov bo'lgani yaxshi. To'g'ri aytasan. Xullas kalom, bugun o'zi bilan ko'rishib bir gaplashib olishim kerak. Qanaqa yigit o'zi? To'g'ri. Mayli oya, men ishga ketdim. Bir duo qiling. Amin. Xudo omadingni bersin, ishlaringni rivojini bersin. Yaxshi qoling. Yo'ling bexatar bo'lsin, bolam. Kim bo'lib ishlaysiz, o'g'lim? Qurilishda oddiy ishchiman. Men ham sizdek paytimda ishchi bo'lib ishlaganman. Ancha muncha qiyinchilik ko'rganman. Qiyinchilikda gap katta. Qizim
onasını vafotidan keyin tushkunlikka tushib qoldi. Uni tushunsa bo'ladi. Har holda onasi. Buni siz ham tushunasiz degan umiddaman. Ha. Hayotda har xil voqea bo'lishi mumkin. Mayli o'g'lim. Qizimni ko'zidan yosh oqmaydi degan umiddaman. Xo'p. Qizim, o'qishlar bilan charchamayapsanmi? Qizim, senda zarur gapim bor edi. Qiz bola endi birovni xasmi. So'rab kelayotganlar ko'p bo'libdi. Ha, bir yigit otang bilan gaplashibdi. Bu yigit otangga ma'qul bo'pti. Endi nima deymiz, a? Shu yigit bilan bir uchrashuvga chiqib kelasanmi, qizim? Ha, mayli, qizim. Kirib damingni ol, charchabsan. Bu jonim mening. O'zim o'rgilay. Nozmi, to'xtang, sizda gapim bor edi. Men begonalar bilan gaplashmayman. Uyingizga oyimlarni yuborgan edim. Otangiz bilan ham gaplashdim. Ularga sizni ko'zingizdan yosh oqizmaslikka va'da berdim. Siz o'zingiz nima deysiz? Men uchun otamning bir og'iz gaplari yetarli. Mayli, men boray. Ay, buncha sovuq bo'lmasa. Unisiga kuni sovuq bo'lsa. Unisiga sushi ham bilmayman. Romantikamish. Shunaqa sovuq romantika bo'ladimi? Yo'q, tinchgina restoranga olib borib, shag'am yoqib romantika qilsa bo'lmasmidi? Mayli, do'sting uchun zahar yuzligi cho'kib bo'ladigan joyi yo'q romantikada. Ana, romantiklar kelishyapti. Ana, hozir bo'lmayman. Hozir. Ana bo'lmasa. Ana bo'pladim. Bilasan dostum, do'stim Akbar, sen önce hemen hazır tayyar mı? Ay! Akbar! Akbar! Kimdir çakırdı? Ha, kimdir çakırdı? Jordan! Akbar! Şimdi tüyleyip çekildi. Akbar! Ya, ana, bilindi. Hamma bu yerde balık yok deydi. Uzayam kattasını uşadım şekilli. Ana, lakka balık şekilli. Vay! Kaleci yaşı mı? Nasıl? Ozu, ozu, çuval cengi, balık çuval geldi. O da birini yaptı. Düşündün mü? Taşma önüne bari. Sizi daim kulübü yürüyüşünüzü halim ben Nazım'a. Kulsiz juda ham go'zal bo'lib ketasiz. Voy. Bu nima? Hozir ko'ramiz. Voy, ehtiyot bo'ling Akbar aka. O'sha kuni birinchi marta sizdan ko'rishganimda gaplasha olmadim. Nima deyishimni bilmadim. To'g'risi, tilim aylanmay qoldi o'sha kuni. Bu bizi birinchi tushgan suratimiz. Bu men uchun eng qadrli va o'zgacha sovg'a bo'ldi. Sizga yoqdimi? Rahmat.
Hani ölçü? Bana buyur deyik ya. Hop gitme. Coğulan cesur kanı. İçmedin mi? Yok. Rasiye gitti. Vay toyun bol yaptı yok. Tabrikliyim. Sütakim. Ulan yapma diye yapma. Ne mi? Kim yapacağımız? Ulan yapsam mı? Ha, bana taklif edin mi? Ha, men. Ha, yaş ki? Ha. Keç kalmazsa otarsın. İnstigin ağzıma gel mi? Ha. Tabrikliyim orada. Rahmet. Singliyiz, Nargizane yapıp gelin. Özüm stol buyurtturup koyamam. Vay, bolle. Bolle, bolle. Ben bolle neyim buraya etip geleyim. Nasıl bu ise? Bu, tol. Hop, hop. Ne sen ki? Yüzüm kotuş, ben sana böyle. Bolle. Ne sen ki? Bolle. Ülmeli. Ne mi bolle, ne mi bolle? Hadi patacı bir şey organışım gerekiyor. Ben sen ki? Aleyküm selam. Yaş mısınız? Rahmet. Hiç ne yapıyorsunuz? Sizini kutu etkendim. İyi. Ne miyiz? Bilmedim. Sizge ne makul olsa... Şu. Buldu hazır. Telefonu çetke sorup durayım. Bana çay. Bana salat. Çaydan kıyın. Kana o kadar tanıyın. Siz benden kafamaz mısınız? Ne mi uçun? Şimdi ben sizi... ...hama yokuşup kafe restoranlarına... Bağlar gibi abaramayın ben. Kullar sıfahtı acırt olmayın ben. Ona kadimeyin. Benim için şu oturuşumuzda uzayım. Harkandı kafe ve restorandan aziz rok. Olayım bu mısın Azmakhan? Soğumasın. Admura acayip o gene bilem. Güdeye mazara pişirişedi. Erkenç erti gene korşamızı. Siz ki o izi ihtiyat kılıp tezra vahliyara uygu barayın. Siz ham o'zingizga ehtiyot qiling. Xo'p. Siz menga keraksiz. Shokir aka, ishni tezlashtirib qo'yib qo'yaman. Botirjon. Xullas gap shunda. Yana bir 10 ta ishchi olmasak bo'lmaydi. Nimaga? Ishchilar yetishmayapti, gap shunda. Ha, mayli, oling. Ana bu bo'lsa gap. Hey, baxtiyor. Qayerda yuribsan ish paytda? Anu, Shokir aka haligacha qayerda yuribsan? Haligi non bo'ldi. Men buni nonga jo'natib yubordim. Mashnaqa chiqishing shartmidi nonga? Ishchi kiyimda chiqsang ham bo'lardi, olibdi. Ishchilaringizga qarab yuring. Qop-qop, ikki ko'zim shirada-yu. Rasva qildi ishchi. Qayerda yuruvding o'zi? Keliniz bilan zaksdan o'tishga boruvding. Keyin ovqatlanding. Ko'rdingmi? Burchak ko'rdim seni. Ha, rahmat Shokir aka. Ikkinchi marta qaytarilmasin. Xo'p bo'ladi, tog'a. Qarshini qil. Xo'p. Aha. Nozi. Mana hozir. Ketyapsizmi? Ha, men boray. Mayli, yaxshi borib keling. Seni sog'inib qolar ekanman-da. Qarang-a. Rostdan sog'inib qolaman. Bo'pti, Nozik. Men ham. Aka, aka. Siz bilan jiddiy erkakchasiga gaplashmoqchiman. Yuring bu yoqqa. Yana o'sha gapingmi? Musobaqada yutdim deb 5 yilga ketmoqchimsan chet elga? Aka, oxir 5 yildan keyin qaytib kelaman-ku, mana ko'rasiz, chempion bo'lib kelaman. Qo'ymading, qo'ymading-da. Beshtashi. Mana. Faqat qaytib kelish sharti bilan. Xo'p. Bo'pti, uyga kir, dadam bilan oyimga o'zim aytaman. Bo'ldi, kira qol. Yes. Na qara, qisqasi menga bitta brigada yig'ib berasanlar. Shurojada ishlaganmisan o'zing? Ishlaganmiz shu ishda. Assalomu alaykum, tog'a. Qaraysiz, sog'lar, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshiman. Kiyoba, qaraysiz endi? Sekin-sekin. Qani?
Kulağınızdan ay görün kaptı. İki obal edin. Sile yakışmışsın. Sağ olun. Tuzulmuşsunuz. Rahmet. Bakli bulayım. Rahmet. İşlerin yakışı mı? Bul yaptı. Kuzlarım hem kirteyip kaptı ya. Yok e. Keşkonunları az günü bozayım. Bakli bulayım. Ozini aldırıp koydum. Rahmet. Tuzulmuşsun. Hemen çay demiş kırı. Kinalı konan bir yanım. Hemen içine yattımız. Kendi kiyo keş kovurasam ha. Yo bo'ldi mana to'g'a ishga tayyor keldim. Bu supra qaqta qilib bu abid pabid olib kelmadim. Bo'ldi. Ishlarga omad kuyov bo'la. Ko'rding bilindi uka. Bo'ldi xo'p. Ha, bor bor bor. Mayli yaxshi qol mayli. U. Ha, g'ayrat. Ayollaringga qantirib qapsi ya. Kuraveringlar. Yo'q edim. Yaxshi. Biz qurilishlar yo'shu. Qurilish mollari yetyaptimi? Hammasi yetarli, amallayapti. Ishchilarchi. Ishchi kuchi ham yetarli. Yaxshi. Bu binoni yong'in xavfsizligi eshigi qayerda joylashgan? O'ng tomondami? O'ng tomonda. A bu chap tarafda ham bo'lish kerak-ku. Binoni chap tarafida ham bo'lish kerak. Bajaramiz. Albatta. Bu bino bitguncha chap tarafida ham bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Yaxshi. Qani? Mayli, ko'ramiz. O'sha kuni siz ketganingizdan keyin bolani yomon qildim. Yaxshi. Kelyapsanmi? Kela qol bu yoqqa. Ha, hozir. O'zi lekin yomon bilamiz. Nima shogir aka? Shokir aka, bu bolani boshliq chaqiryapti. Nega? Ko'p gapirmagin degandim-u. Mana endi. Rahmat, yana qursin. Botirjon, ko'jay man so'ramadilarmi? Siz yaxshi ishlayapsiz. Ha, endi. Mayli, men bora qolay. Bo'pti. Sog' bo'ling. Mana onaning ketishdan Botirjon. Ketdingiz rahmat. Yetkanlar qursin sani. Nima bo'ldi endi? Ha? Chap tarafda bo'lish kerak, o'ng tarafda bo'lish kerak. Sani nima ishing bor, qayerda bo'lish kerak? Nima qilasan xo'jayinlar ishlarga aralashib? Haq gapni aytdim, tog'a. Ya. Men bilaman sani o'zi haqiqat parvar bo'lasan. Lekin Na qara. Na shokir. Mana shapka. Mani ustozim bergan shapka. Shuni kiyib olgan, hamma xo'jayin oldiga tor shu shapkada kirib urgan. Men bora qolay. Chaqirib bo'lish kerakmi desa, bo'lish kerak degan. Sani mana shu haqiqat parvarliging menga juda ham yoqadi. Mayli. Ama deyib bersin, bo'lar ish bo'ldi. Mayli, shokir aka. Aman bo'ling. Dabdala qildab yo. Yaxshi bola edi. Uf. Abadsiz qoldim endi bugun. Loyiha ustida siz ishlagandingiz. Nima uchun yong'in xavfsizligi ishiga haqida o'ylab ko'rmadingiz? Siz hatto shartnoma shartlariga ham rioya qilmagansiz. Xatolaringizni to'g'rilang. Zudlik bilan. Akbar Hamidov keldi. Eshikni yoping. Yo'q. Akbar Hamidov kirsin. Sizga esa ruxsat. Bo'shsiz. Marhamat, kiring. Assalomu alaykum. Mumkinmi xo'jayin? Ha, kelavering, o'tiring. Chaqirtirgan ekansiz. Esingizdami? Bir safar obyekt ko'rgani borganimda bir taklifni aytgandingiz. Ha, hammasi esimda. Bu sohani qayerdan bilasiz? Men arxitektorman, shu soha bo'yicha o'qiganman. Shunday deding? Yaxshi. Meni kadrlar bo'limi boshlig'i Zuhra Shodiyevna bilan ulang. Xo'p, bo'ladi. Ha! Voy! Assalomu alaykum, Ulug'bek Mahmudovich. Akbar Hamidovni arxitektura bo'limiga 3 oylik sinov muddati bilan ishga olish to'g'risida buyruq tayyorlang. Va buni boshqa xodimlarga ham ayting va hamma bilan tanishtiring. Ha, xo'p, bo'ladi, xo'p. Ha, xo'p. Aytganingizdek qilaman.
Endi gap bunday Akbarjon. Siz esa hozir kadrlar bo'lim boshlig'i Zuhra Shodiyevnaga uchrashing. Rahmat. Omad tilayman. Mana oyijon. Nozimaxon, keling bo'lam, o'zingiz o'tira qoling. Qani Nozimaxon, choydan quying. Assalomu alaykum. Keling. Assalom. Va alaykum assalom. Keling. Assalomu alaykum Latofat opa. Bolangizga birpas qarab turing. Oyimlar kasalxona dedilar. Borib ko'rib kelay. Mayli. Kelaqa bola. Kel. Yaxshi nevaralar bersin sizga ham. Aytganingiz kelsin iloyim. O'zi to'y qilganingizga ham 1 yildan oshdi shekilli. Yangilikdan xabar yo'qmi? Tinchlikmi? Mayranoxon. Bo'p qolar, o'rgilay. Aytdim, qo'ydim-da. Mayli, men bora qolay, yaxshi o'tiringlar. To'g'ri. Ha, qizim. Sizga nima bo'ldi? Voy, bu Ranoxon gapiraveradi tilim bor deb. Keling. Hammani gapiga e'tibor beravermang. Hali yoshsiz. Davlat bilan farzandni erta kechi yo'q bola. Boring, dadangizni chaqiring, ovqat sovib qoldi. Xo'p bo'ladi, oyijon. Nozima kinaya. Oh, mang. Jamila xon, keling. Nimaga ayiqcha sizga yoqmadimi? Ayiqcha menga juda ham yoqdi, lekin oyim bolasi yo'q xotindan narsa olmagin, yomon bo'ladi. Qaytarib olib chiqib ber dedilar. Mayli. Unday bo'lsa, qaytarib bera qoling. Voy, keni yig'lamang. Menga bu ayiqcha juda ham yoqdi, lekin oyim aytdilar-da. Men tez uyga chiqmasam, oyim urishadilar. Xo'p, yig'lamang. Yig'lama, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Men aytdi deysan. Qachon, qachon javob yo'q bu savolga? Akbar aka, hali yoshsizlar deyishgandi. Lekin 2 yil o'tdi. Nima o'zgardi? Mahallada kimnikida chaqaloq tug'ilsa, hamma meni eslaydigan bo'lib qolgan. Orqamdan har xil g'ibatlar qilishadi. Xudo xolasi bu yerdan ko'chib ketamiz. Ishlarim yurib ketsin. Bu g'ibatchi mahalladan butunlay ko'chib ketamiz. Faqat seni yig'lama. Xo'p. Yaxshimisizlar? Nima yaxshi? Sizlar butunlay sog'lomsizlar. Lekin shunga qaramay, biz bir-ikkita muolajalar o'tkazamiz. Shundan keyin yana bir tekshiruvdan o'tasizlar. Xo'p. Sog' bo'ling. Rahmat.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yig'ladingmi? Ko'zlaring qizargan. Yo'q. Do'konga chiqqandim, yomg'irda qolib ketdim. Hozir ovqat yozib kelay. Akbarjon. Yaxshimisan? Sog'laring yaxshimi? Hey, tog'a, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kel bu yoqqa. Hozir chiqaman. Chiq, chiq, kel. Ha. Mana shu balanchi o'zim katta qiyaman. O'zimi qo'nimni katta bo'lgan. Men sallaga o'xshab tiqish pishtashib yurardi, bilingmi? Oddiy ishchi edi. Shu deyman. O'zi harakat qilib, mana qanaqa odam bo'lib ketdi. Ey, tog'a, assalomu alaykum. Yaxshimisan? Chap taraf, yaxshimisan o'ng taraf? Hozir mana Santoriyni gapirib turibman. Ha, yaxshi. Vaqtlab. Ha, mana Akbarjonni ko'rdingmi? Qarang, katta odam bo'lib ketdi. Yana nima gap? Aytganday. Naqari shapka turibdimi shapka? Ha, turibdi, os qo'yganman shapkani. Mana nima ketyapsan-da? Istalik, sizdan tog'a. Men menga shapkani sovg'a qilyapman, shapkamni. Keyin katta odam bo'lib ketdi. Bo'p, tog'a, shapkani bering, bitta kiyib ko'raymi? Bering, iltimos. Ya narator dedim-ku, hozir chiqib ketadi. Ey, voy Akbarjon yomon tushmadingmi? Nima bu? Voy, nima qilding o'zing bola? Nima qildi? A bu arxitektor-ku bu, arxitektor. Bitta. Sanda kelib tiqilyapti. Bor, tez yordam chaqir. Akbarjon. Tuzukmisan bolam? Bexayriyat, ko'zini ochdi. Ahvoling yaxshimi? Xudoga shukr. Yog'iga yaxshi bo'lib qoladi, xudo xolasa. Xavotirma onasi, tuzalib ketadi. Ilohim aytganingiz kelsin. Bilasizmi, Ulug'bek Mahmudovich, shu Akbar Hamidovni arxitektura bo'limiga bekor oldingiz ishga. Nega unday deysiz? Birinchidan, u umuman qobiliyatsiz. Faqat bu buyurgan ishingizni bajaradi. O'zidan tashabbus yo'q. Tushunyapsizmi? Yalqov, chizgan loyihalarini, men xatolarini tuzatib, charchab ketdim. Ikkinchidan, bizni loyihalarimizni boshqa firmaga sotyapti. Nima? Ha, sotyapti. Tushunmadim. Qanaqasiga sotib yuborishi mumkin? Bizdan yashirib, boshqa firmaga sotyapti. Menimcha, uni umuman bu yerdan haydash kerak. Ulug'bek Mahmudovich, profi biznes firmasi vakili qabulingizga kirmoqchi. Nima masalada? Akbar Hamidovga topshirilgan loyihani buyurtmasi bo'yicha. Taklif qiling. Xo'p, bo'ladi. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. 3 kun oldin xodimingiz Akbar Hamidov bizga o'z loyihasini hamda unga kerakli bo'lgan qurilish mollarini ro'yxatlarini tavsiya qilgan edi. Xo'sh. Biz bu loyihani yaxshilab o'rganib chiqdik. Xo'p, va shu narsani aytib o'tishim kerakki, arxitektor sifatida bu loyiha juda ham mukammal ishlangan. Agarda sizlar shu loyihani amalga oshirmoqchi bo'lsalaring, bizdagi barcha qurilish mollari aynan shu loyihaga to'g'ri keladi. Narxi bo'yicha ham, sifati bo'yicha ham. Shuning uchun bizning korxonamiz sizning tashkilotingizga shu qurilish mollarini tavsiya etadi. Agar sizdagi qurilish mollari haqiqatan ham arzon va sifatli bo'lsa, taklifingizni qabul qilamiz. Unda menga ruxsat. Salomat bo'ling. Men sizni kuzatib qo'yaman. Seni ham juda qiynab qo'ydim, Anozi. Nimasi qiyin? Eng muhimi, sog'ayib ketsangiz, yonimda bo'lsangiz bo'ldi.
Mümkün mü? Yaxşı mısınız? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kelin yaxşı mısınız? Yaxşı mısınız? Yok, koyu verin, urunmayın. Geliydi. Yaxşı bulup kaldınız mı? Yaxşı mısınız? Tuzalıp kaldınız mı? Durmadan da bulup gidin. Rahmet. Siz bu masaya beni pasta kutup durun. Hop, hop. Sağayıp gidin, salamat bulun. Rahmet. Kalaysız. Rahmet anca yaxşı mı? Bruno hayatını saklap kalamandıp, uzizu ilmapsız da. Bir hastan bulup kaldı. Hem aile, kemçililer yok mu? Hamas yaxşı yeterli. Şunerli, bu masa tezra sağayıp tezra işe çıkayım. Hop. Uzi zasırın. Rahmet. Siz elbette kütemez. Salamat bulun. Hop. Mayla. Geleniz için rahmet. Sağayıp gidin, sağ bulun. Ulug'bek Mahmudovich, nega meni ishdan bo'shatyapsiz? Siz nahotki qilgan xatolaringizni hali ham tushunib yetmagan bo'lsangiz. Xato? Kechirasiz, qanaqa xato? Sizga bu to'g'rida hisobot berishim shart emas. Bu ishsiz. Hamayla. Ha. Aytgancha, sovg'a qilgan ruchkangiz. Mana bu yerga imzo qo'ydirib kelasiz. Ya, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Charchamayapsiz? Yaxshimisiz? Yaxshi bo'lib qoldingizmi? Tuzuvmisiz? Ancha yaxshiman. Oyoq mozgina og'riyapti. Sizni Ulug'bek Mahmudovich chaqirtirgandilar. Mumkin mi? Ha, keling, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh. Mana bu hujjatlarni ko'rib chiqing. Aha. Bunisini ham. Mana bu loyihaning kamchiliklari bor. Xo'p bo'ladi. Qayta ishlash kerak. Xo'p. Ko'rib chiqib, javobini tezroq ayting. Mana bu esa shartnoma. Buni ham qayta ishlash kerak. Meni o'rin bosarim sifatida. Tushunmadim. Aytdim-ku, meni o'rin bosarim sifatida. Xabari qoling. Xo'p, rahmat. Ancha tuzumisiz? Rahmat, yaxshiman. Mayli, yaxshi ishlang. Men sizlarga doim aytaman. Odam mı? Odam qiladigan bu mehnat bo'ladi, bilib qo'ylaringiz. Bu binoda albatta lift bo'lish kerak, tushunyapsizmi? Yo, chokrak ke. Yo. Akbarjonmi? Assalomu alaykum. Ya, hormay shokirt og'a. Akbar Komilovich, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Omonmisiz? Rahmat. Buzur. Yen nima qildi? Rajitsam kiyimlarim bir ahvolda endi. Qo'ysizchi, shokir aka. Yaxshimisiz? Rahmat, sog'. Tuzumsiz? Yaxshimisan. Sog'ligingiz yaxshimi? Omonmisiz? Juda yaxshimi? Xonadonlar tinchmi? Ey qoyil bolam. Mening qo'limda sizlarga o'xshab shogird bo'lib ishlagan. Hamma baraka topa olim. Mana bu bolaning sindami? Sandan keyin kelgan shu bola. Ha, yangi shogirdmi? Ey, nimat aytdim senga, o'qiyin deb. O'qimaydi bola. Mana o'qish kerak deyman bularga. To'g'rimi Akbarjon? To'g'ri, to'g'ri. Ancha bitirib qo'yibsizlar. Topshiramchi shunda. Qo'ydik. Ishlar ancha tezlashib ketdi. To'g'ri, biz bo'lmasa ichkarilarni ko'rib tekshirib aylanib chiqsak, nima deysiz? Ha, yuringmi, sen o'zim aylantirib chiqay. Yuring. Ketdik. Ja, abet qilamiz Akbarjon. Bo'ldi gapingiz. Mana bu yaxshi taloy ochilgan. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Prokuraturadan Davron Umarov. Men sizlarni maqsadingizni tushunolmadim. Maqsadingizga oydinlik kiritsangiz. Sizni korxonangiz tomonidan Finance Corporation buyurtmasiga ko'ra qurilgan binoni o'zaro shartnoma talablari bajarilmagan. Sizni tashkilotingiz bino qurilishida shartnomada ko'rsatilgan qurilish mollaridan emas, sifatsiz materiallardan foydalanishgan. Natijada qurilgan bino devorlarida yorug'lar paydo bo'lgan. Shu binoda istiqomat qilayotgan fuqarolardan shikoyat va da'vo arizalari tushgan.
Biz doim shartnomada ko'rsatilgan qurilish mollaridan foydalanamiz. Ushbu holat yuzasidan barcha hujjatlarni ko'rib tanishib chiqishimiz lozim. Barcha hujjatlarimiz arxivda. Xohlasanglar tanishib chiqinglar. Rahmat. Nargizaxon, men oldingga kiring. Xo'p bo'ladi. La 5 taman? Bularni arxivga olib borib, tegishli bo'lgan hujjatlar bilan tanishtiring. Rahmat. Xo'p bo'ladi. Mumkin mi? Keling, marhamat. Tinchlikmi, Ulug'bek Mahmudovich? Meni bir bino qurilishida sifatsiz qurilish mollarini ishlatganlikda ayblashmoqda. Bo'lishi mumkin emas, qanday qilib? Men ham hayronman. Mana hozir arxivga ketishdi. Barcha tegishli bo'lgan hujjatlarni tekshirgani. Keling, shu hujjatlar bilan men ham tanishib chiqay. Mayli. Ajon choy. Rahmat bolam. Ajon. Siz ham nabirali bo'lishni xohlaysiz, bilaman. Shu orzuingizni ro'yobga chiqara olmayotganimni ham bilaman. Yosh bolalarni ko'rib, menga o'xshab siz ham ich-ichingizdan ezilayotganingizni sezaman. Bolam. Ezgulikni erta kech bo'lmaydi. Odamlarni har xil gaplarga e'tibor bermang. Biz ham hamisha siz bilanmiz. Biz tekshiruv ishlarini o'tkazdik. Bino qurilishida xatoliklarga yo'l qo'yilgan. Haqiqatan ham qanday qilib? Bu hujjatda ko'rsatilgandek emas. Arzon va sifatsiz mahsulotlardan foydalanilgan. Bularning hammasi yuk xatlariga ko'ra tasdiqlandi. Endi sizni jinoiy javobgarlikka tortishga majburmiz. Mana. Mumkinmi? Marhamat, keling. Men ham bu ish masalasini ko'rib o'rganib chiqqandim. Men ham gapirsam maylimi? Eshitaman. Birinchidan, bu ishni avvalgi direktor o'rinbosari Botir Odilovich Umarov loyihasi asosida qurilgan. Bu barcha ishlar uning nazorati ostida bo'lgan. Shartnomada ko'rsatilgan qurilish mollari o'rniga arzon, sifatsiz qurilish mollaridan foydalanilgan. Hattoki ekspertiza xulosasi ham buni tasdiqladi. Botir Odilovich Umarovning maqsadi qanday bo'lmasin foyda ko'rish hamda binoni tezroq qurib bitirish bo'lganligi ko'rinib turibdi. Unga qurilishdagi ish boshqaruvchi Oybek Ahmedov ham sherik bo'lgan. Shundan ko'rinib turibdiki, Ulug'bek Mahmudovichda hech qanday ayb yo'q. Tushunarli. Tushunarli. Sobiq o'rinbosaringiz Botir Odilovich Umarovni qayerdan topsak bo'ladi? Kadrlar bo'limiga uchrang. Ularda barcha bizning xodimlarimizni manzillari saqlanadi. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat. Uzr, bezovta qildik. Men ularni kuzatib qo'yaman. Salomat bo'ling. Ha, mayli. Hamidov, to'xtang. Siz hozir nima qo'yganingizni bilasizmi? Yo'q, nima qildim? Siz, Akbarjon, nafaqat meni obro'yimmi, balki
butun korxonani obro'sini saqlab qoldingiz. Endi bu korxona sizga qanchalik aziz bo'lsa, menga ham shunchalik aziz. Bugundan boshlab biz Akukiga yaqinmiz. Sizga bemalol suyanish mumkin ekan. Rahmat sizga. Arzimaydi Ulug'bek aka. Dada? Oyi? Nozi? Labbay. Nozmi? Ha, tinchlikmi? Dadam qalla. Uyda o'tirishdi. Chaqir bo'l. Oyimni ham chaqir. Aylantirib kelaman, ketamiz. Oyjon, dadajon. Lisa ketamiz. Qayoqqa? Dada, oyi, tez chiqinglar, bo'linglar, ketamiz. Tinchlikmi? Qayoqqa? Ha, tinchlik. Bo'la qolinglar, bo'la qolinglar, bo'la qolinglar. Gapirsang-chi. Nozi, kalit bo'lganda qayoqqa ketyapsiz o'zi? Yuri oyi, aylantirib kelaman. Qayon aylantirib kelasiz? Voy, borganda bilasizlar, yura qolsanglar-chi endi. Qani, yuring-chi, bolam. Ketdik. Yura qoling. Boryapman. Tinchlik bo'lsin-da, ish qilib. Kelinglar. Kelinglar. O'g'lim, ko'zlarimga ishonmayapman. Rostdan ham uyimizga qaytdikmi? Yaxshi niyatlar bilan qurgan uyimizga qaytib keldi, oyijon. Dada qaytarib oldimi? Rahmat, o'g'lim. Iloyo, umringdan baraka top, bolam. Senga bergan tarbiyam zoya ketmabdi. Rahmat, bolam. Oyijon, sizdami? Bu uyga kelin tushiraman degandingiz. Kelin tushish nasib qilmadi, lekin qadamlar nasib qildi. Ha, niyatlarimizga yetdik, dadasi. Qani boshlang bo'lmasa. Yuringlar. Qani yuringlar. Bismillah rahmat. Yuring. Nozi, galstugim to'g'irlab bor. Mazim bo'lmayaptimi? Yo'q. O'zing ehtiyot qil. Tufligim tayyori? Ha, qachon kelasiz? Bugun kechroq kelaman, ishlarim ko'p. Ye, Nozi? Nozi! Oyi! Oyi, tezroq chiqing! Nozima! Nima bo'ldi? Dadasi! Dada! Nozima, qizim, nima bo'ldi? Tinchlikmi? Dadasi, qarang dadasi. Nima bo'ldi senga? Bilmadim, nima bo'ldi? Hozir hushdan ketib qoldi. Menga qara, bolam, ko'tarib chiqib yotdi. Yo'q, yotqizinglar. Men tez yordamni chaqiraman. Ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'l. Oyijon, hammasi yaxshi bo'larmikan? Ha, o'g'lim, hammasi joyida bo'ladi. Xavotir olma. Xavotirga o'rin yo'q. Keliningiz homilador. O'zingga shukr, Xudoyim, o'zingga shukr. Rahmat sizga, tabriklayman o'g'lim. Tuzukmisiz, qizim? Yaxshimisiz? Keliningizning sog'ligiga e'tibor bering. Vitaminli mahsulotlar iste'mol qilsin. Rahmat sizga. Albatta, doktor. Rahmat sizga, aylanay. Yaxshi ovqatlar pishirib beraman. Mayli, yaxshimisiz, qolinglar. Sog' bo'ling. Mayli, yaxshi edi, o'zingizni kuzatib qo'y. Kuzatib qo'y, bolam. Tuzukmisiz, qizim? O'zim o'rgilaysizdan, Xudoyimga shukr. Tabriklayman, bolam. Endi o'zingizni ehtiyot qiling, xo'pmi, bolam? Ye, Akbar, o'zingmisan? Sonlaring yaxshimi? İnsanlarning ortidan insan g'ibatlashni yomon ko'raman, xoq boy bo'lsin yo gado iron, saralashni yomon ko'raman. Oh, hidlaringdan, oh, jigar, jigar. Bormisan? Bo'l, bo'l, bo'l. Yaxshimisan? Sonlaring yaxshimi? Yaxshi, shoshib turma. Ye, Nozi, bu nima qilganing? Senga og'ir ko'tarish mumkin emas u. Og'ir emas. Mana, mana. Akbar aka, o'zim surib qo'yaman, bo'ldi. Necha marta aytdim senga? O'zingni ehtiyot qiling dedim, qani ichkariga. Bo'l, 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 qani. Senga zo'r narsa olib keldim. Qani? Kira qol.
Sen xavotir olma. Meni ko'ngling sezyapti. Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana ko'rasan. Ilohim, aytgan yaxshi bo'ladi, xo'pmi? Dada, oyi, tabriklaylar. Farzandli bo'ldim. Namirali bo'ldinglar. Rastlar qizaloq tug'ildi. O'zingizga shukr. Tabriklayman. Xudoyim. Bu bo'lib qoldingiz. Sizni ham tabriklayman. Voy, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ovqating tayyormi? Hozir olib keraman. Ha, yaxshi. Akbar aka, shu soatni keling boshqa joyga qo'yaylik. Yana ko'rinadigan joyga qo'yib qo'ygansiz. Yo'q, tegma joyga qo'y. Har doim shu soatni ko'rganimda o'tgan hayotim yodimga tushadi. Qiyinchiliklarim. Bu soat ustozimdan istalik shu joyda tursin. Xo'p. Voy farzona qizim o'zimmi? Dadasining qizi. Sog'indingmi meni? Ha? Ana hozir oy ishini qilib bo'lsin, ovqatlanamiz, xo'p? Akbar! Voy Akbar! Uf. Akbar! Kech bo'lganda nima qilyapti-anu? Akbar! Jasur aka keldilarmi? Yo'q, qizim, chiqib keldim, kelamiz. Akbar! Yur. Voy Akbar! Akbar! Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Tuzum xola, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, Xudoga shukr. Ke bolam, ke. Akbar oldi ikki. Kirish yeriga. Akbar, tuzumisan? Ey, Jasur, tinchlikmi? Kechki payt kelibsan? Maslahatli ish bor edi. Qizing ham katta bo'lib qopti, shirin bo'lib qopti. Qo'rqitma buni. Ha? Yomon bola, qo'rqma, xo'p? Tinchlikmi nimaga? Bitta qizga uylanmoqchi edim. Qiz topdim. Shunga nima deysan? Juda ham chiroyli qiz. Hamma ko'rsatib tushsin, bitta sen ham ko'rib qo'y. Muniraxon! O'zi ismi Marina edi. Kim Muniraxon bildik? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Alaykum assalom. Ali, chiroyli. O'zbekchani ham o'rgatib qo'ydim. Nima kulgili?